Aka, mana xudo xohlasa, mana hozir toshni ko'taradiganlari mana. Tamam, endi bu tomoni biri. Mana bu aka, mana shu o'rtaga qilib qo'ygani, mana o'rtani biri. Mana через mana bu truba orqali o'tadi. Mana bu ham rolik bo'lgan, mana truba ham buriladi, bu truba ham. Bu orqa qorinni ko'taradi, yelinni oldidan mana aka. Ha, bo'ldi bunisi mana. Bunisi mana aka, mana bu orqon qilib qo'yganman. Mana buni burasa, mana orqa oyoqni qilib, mana shunday orqa oyoq ko'taradi. Mana bu ham oddiy narsa emas, rolik bo'lgan bu ham. Orqon bemalol aylanadi. Bu orqasini olib kelmaydi. Mana keyin aka, mana molni ko'tidan kirgandan keyin nima qilib qo'ygani, bekitib qo'ygan, zanjir qilganmiz. Mana bunda zanjir bo'ladi mana. Mana ikki olib kelib tiqishadi. Mana buni ham shunday tiqib, molni qamagandan keyin zanjir tortgin. Molga moslab mana orqasidan qisib qo'yaveradi, tarang tortib, mana bu tomondan tortgin, mana телегруппка qilgin. Mana shundan tortib tortib, mana shundan xohlagan nimasiga qo'yib olaveradi, molni katta kichkinasiga qarab. Mana orqa oyog'ini mana bunga tortib, mana bunga orqa oyog'ini shunday qiladida, mol kirgandan tortganda mana shunga tortib oladi orqa oyog'ida keyin, mana xuddi mana shunday qilib nima qilishaveradi oldiga bu. Endi yetalagin. Mana bemalol bir kishi yetalab nima qilib ketaveradi. Eshiklarimiz ham bo'ldi. Eshiklarimiz ham, mana bu eshiklarimizni mana ko'tarib qo'yishadi. Bu oldidan yopilmaydi, arqadan mol kirib kelgan zahoti arqadan bir kishi shunday trosini tortadi. Mana bunda yopilib qolaveradi.